Oyog'i aytadi, men bilan falon joyga borib gunoh qilgan. Qo'li aytadi, falonchini urgan, falonchini haqqini tortib olgan. Ko'zi aytadi, men bilan falon ish qilgan. Quloq aytadi, zinoni fahshni eshitgan. Og'ziga muhr urib qo'ydi Alloh taolo uni. Shunda ular aytadi, o'zini terilari ziyoniga guvohlik beradi o'zini. Shunda aytadi terilariga, nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar? Deyishganida terilari javob beradi. Bizlarni barcha narsani so'zlatgan zot Alloh so'zlatdi. Sizlarni dastlab u yaratgan va sizlar yana uning o'zligigina qaytarilarsizlar. Bir kun qaytib boramiz o'shaga. Ammo terini gapirishni tasavvur qila olasizmi? Tiljag'i yo'q, lekin Alloh gapirtiradi. Alloh ham narsaga qodir bo'lgan zot. Hech kim ko'rmagan gunohni shu jasadingizdagi a'zolar bilan qilyapsizmi? O'sha oyog'ingiz bilan boryapsizmi zinoga? O'sha qo'lingiz bilan qilyapsizmi zulmni, harom ishni?